Assalomu alaykum aziz muxlislar, avtopatrul ijodiy xodimlari Toshkent shahrida o'z ko'rsatuvlarini tasvirga tushirishni boshlashdi. Bugungi mehmonimiz Yoshlar telekanali rejissyori Anvar Salimov. Assalomu alaykum Anvar aka. Assalom, bizlar salomatmisiz? Rahmat. Bugun siz bizga avtopatrul ijodiy xodimlariga eng yaqin hamkor sifatida albatta suhbatga taklif etilgansiz. Bundan xursandmiz. Yo'lga tushishimizi kerak. Mashhur kino deytadi, hech qachon guvoh bo'lmaganman. Shunaqa. Sizni birinchi guvoh desa bo'ladi. Balki hech umrimda guvoh bo'lgan emasman. Bir narsani alohida ta'kidlash xohlardim aziz muxlislar. Anvar Salimov bizning asosiy rejissyorimiz hisoblanadi. Biz hozir transport vositasiga o'tirgandan keyin bunga oydinlik kiritamiz. Marhamat Anvar aka. Avtopatrul qariyb chorak asrdan beri Yoshlar teleradio kanalida muntazam ravishda namoyish etib kelinayotgan bo'lsa-da, Avtopatrul ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari ham shu paytgacha uning rejissyori haqida mutlaqo ma'lumotga ega bo'lmaganlar desam, so'zim mubolag'a bo'lmaydi. O'zining gap yo'q, maslahat ko'rsatuvlari orqali, betakror aktyorlik mahoratlari orqali muxlislarimizga yaxshi tanish bo'lgan, sportlato ko'rsatuv orqali ancha yillardan beri boshlovchilik qilib kelgan Anvar Salimov avtopatrulning azaliy va albatta ishonamizki keyingi rejissyorlari hisoblanadi. Demak, Anvar akam bizni bugungi mehmonimiz. Bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Soha mutaxassislari bizning ko'rsatuvimizga bugun kela olmaganlar uchun Anvar akamning xizmatidan foydalanganim yo'q. Chunki Anvar akam bilan har kuni, kunda-kunora ko'rsatuvni tasvirga tushirish jarayonida yo'l harakati xavfsizligi sohasi bo'yicha ko'plab masalalar yuzaga keladi, savollar yuzaga keladi. Jumbushga kelib, jahllari chiqib, ko'chadagi xatoliklar haqida o'zlari aytgan paytlari juda ko'p bo'ladi va bu narsani ko'pchilik auditoriyaga olib chiqishni o'zim xohlardim va bir narsani alohida hazil qilib aytaman. Hozir Anvar akam Yoshlar telekanali orqali eng ko'rimli reytingi yuqori bo'lgan Yoshlar oqshomi degan ko'rsatuvga ham boshlovchilik ham mualliflik qilib keladilar. Shu ko'rsatuvga Anvar aka siz meni olib chiqmaganingiz uchun men sizni avtopatrul ko'rsatuviga taklif qildim. Albatta bu hazil. Demak, Anvar aka avtopatrulga xush kelibsiz. Bu safar siz ekspert sifatida bizni albatta suhbatdoshimiz bo'lasiz. Ko'chadagi xatoliklar haqida to'xtalib o'tsangiz, mana olishingizni alohida iltimos qilaman. Velosiped haydovchisi mana piyodalar yo'lkasidan tushmasdan, velosipedlar yetaklamasdan uchib o'tyapti. Shunday xatoliklar haqida ko'plab gapirasiz. Ko'p gapiraman, bezovta. Avvalambor assalomu alaykum deymiz tomoshabinlarimizga, avtopatrul muxlislariga. Bizni o'sha chorak asr salkam 25 yildan beri muxlislik qilayotgan haqiqiy muxlislarimizga rahmat deymiz. Nimaga rahmat deyishimizdan boisi bizni avtopatrul ko'rsatuvini o'sha 25 yildan beri ko'rayotgan muxlislarimiz bor. Bizni nafaqat respublikamizda, qo'shni davlatlarda ham Yoshlar telekanalimizni bemalol tomosha qilib, mazza qilib hordiq chiqaradigan muxlislarimiz ham bor. Bizga avtopatrul o'zi bo'layaptimi deb savol beruvchilarning aksariyati internet foydalanuvchilari hisoblanishadi. Internetda Telegram, Facebook, Instagram tarmoqlarida faol bo'luvchi bunday foydalanuvchilar ko'rsatuvimizni ko'rib, o'z xulosalarini berishlari mumkin, chunki bizda Facebook va Instagram tarmog'i o'ziga xos ravishda faoliyat yuritadi va avtopatrul original deb yozilgan Telegram sahifamizga obuna bo'lsangiz, unda eng so'nggi ma'lumotlarni biz berib boramiz. Avtopatrulning mutaxassis maslahatlari sahifasiga bugun ajoyib aktyorimiz tashrif buyurganlar. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist o'zlarining gap yo'q va maslahat ko'rsatuvlari orqali betakror rollari bilan ko'pchilik muxlislarimizning qalbidan joy egallagan Rixsiboy Aliyev. Assalomu alaykum Rixsiboy aka. Va alaykum assalom. Avtopatrulga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'linglar, tanjoningizlar sog' umringizlar uzoq bo'lsin. Men avtopatrulni juda ham ko'p ko'rib turaman. Juda ham ko'p yaxshi-yaxshi muammolarni olib chiqasizlar. Ba'zi svetoforlar haqida gapirasizlar. Ba'zi joyda mana shu chorrahalardan o'tish madaniyatini o'rgatasizlar. Rasoyiga hozir sezib turibman. Ichingiz to'la qo'shtirnoq ichida dard.
Çünkü bu dert yol hareket hafızlığı sahasındaki taalluklı. Ne mal diyoruz? Yol hareketi kaidelerini çok çilek şu. Bilmedi, okuyan. Lekin ne kadar şaşırış adımı bilmiyim ben de. Yine bir madde edemem ki, şu çarıkdan otuş madeniyeti vardı. Kök yandı mı? Hiç bu mesela. Böyle, sanki kök yandı. Lekin on tamamen ki atken adam mı, çarığa girgen mi, ot kızı var. Ne kadar atılıp çıkıp, atılıp çıkışı ne çar, mamutun torumuzu basarız hoca. Mecbur böyle torumuzu basarız. Yok, siz aileni otasınız. Yok ki o aileni otkutu kalır. Evet, hazır ki halette yol hareket kaidelerini buzuş haletlerine kuplap guah bulamız. Onu kuprak yaş, tecrübesiz haydutçiler amalga aşırışladı. Bu haklı en fikiriyiz. Şimdi yaşlı azgını şaşırışladı. Nima kerakligini bilmayman u, lekin shu chorahadan o'tayotganda yoki o'zidan haydash madaniyati deymizmi, yoki bir yonda ketayotgan mashinani o'rchasi ketganda chustvit qilishmaydi-da, his qilmagan holda haydashadi. Ba'zi bir joylarda shunaqa holat bo'ladiki, o'ng tomonda shu azginagina joy qoldirib, o'rta qatorga yaqinroq qilib, o'ng palosadan ketayotgan bo'lsang, ba'zi shofirlar shu o'ng tomoningdan tiqilib Kovar bu sefer bit kalıp sinyal çaladı. Kaç karısı mı limizin? Çapta onda mı? Ne otkide ne cevap var? Odisam da karısı. Aronun lavı ki trap otkide falcadı. Şaşırladı. Ne demek şaşırsad bilmiyim ben. Lakin ben ulan kapamaz mı? Kaçadır şaşır vatkandır. Lakin o işe halatta arka çıkıp şu mu kimi takıldır? Ya ki bir tane tasvir görüp size o işe tezdeki de uruvalı şey ama mümkün ki. Ben şimdi hazır hatalılar, yoldaki nakışlıklar, Yolda qanaqa holatlar bo'lish haqida gapirsam, ochiq aytaman, ko'rsatuvimizni vaqti yetmaydi-da, chunki A punktdan B punktga borguncha anaqa yo'lda yuzaga kelayotgan xatoliklar haqida. Bir xillarda asabimiz buziladi. Haydovchilarimizga imkon qadar sharoitlarni tayyorlab qo'yishgan, qilib qo'yishgan-da, o'sha yerda ham nimadir bo'lib turadi-da, o'shanisiga qoyil qolaman-da. Haydovchi Haydovchilik madaniyatini vaqti kelganda yodidan chiqarib qo'yadi. To'g'ri. Haydovchi bir-birini hurmat qilganda menimcha o'sha noxush holat, noxush voqealar ro'y bermaydi, Bekzod. Ijtimoiy tarmoqlarga kirsangiz, u sizni o'zida olib qoladi, chunki kunda kunora unga turli shaxslar tomonidan xilma-xil ma'lumotlar yuklanadi. Va shu bilan birgalikda yo'l harakat xavfsizligiga taalluqli bo'lgan ma'lumotlar ham o'z ichiga olgan alohida foydali mavzulardan biri hisoblanadi. Lekin ulardan keraklilarni ajratib olish esa avtopatrulga xos. Keyingi daqiqalarni albatta shunchaki o'tkazib yubormang. Endi men aytmoqchi bo'lganim, Bekzod haydovchi bir-birini hurmat qilib, bir-birini yo'llarda sal bo'lsa ham, mana nima deydi? 2 sekund, 3 sekund deymiş, 3 saniye ötüp getirdi, 1 saniye ötüp getirdi. Vakiyeliğinden bir kademmez, 2 kadem arkaya çekilip durup, şunda ötüdüken çarahası, şunda ötkaz varsa yok, oğlan gülistan var. Bırgılarda açını ketip olamandı, haydi uçili guan hamasını, o gellerim geyemdi. Ben hazır şu tasdik arzı cereyanımda ki, torsaya çıkıyordum, mahalleden abdobizde geldim. Sizden kutsa bo'ladi lekin. Jamoatchilik transportida keldim, to'g'ri. O'zi aslida hozirgi paytda ham tavsiya qilinayotgan, albatta ko'pchilik tomonidan e'tirof etilayotgan masala yo'ldagi tirbandliklarni kamaytirish eng asosiy dolzarb masalalardan biriga aylandi. To'g'ri. Transport vositasi bo'lgan taqdirda ham metroga yaqin bo'lgan hududlarda qoldirib, albatta to'xtash joylarida ishga, o'qishga metro orqali, jamoat transporti orqali kelib ketish tavsiya etilyapti. Bu juda ham kerakli narsa. Lekin bu narsadan ko'pchilik foydalanmaydi. Nega o'zimni avtomobilim bo'lib, o'zimni shunday bir hashamat vositam bo'lib, undan foydalanmasligim kerak degan tushunchani ilgari surishadi. Vaholanki, eng rivojlangan davlatlarda ham, Amerika bo'ladimi, Yaponiya bo'ladimi, Germaniya bo'ladimi, jamoat transportlaridan oqilona foydalanishadi. Bitta narsani aytaymi? Hozir yangi hayot tumani hamkasb do'stlarimizdan, ukalarimizdan, akalarimizdan so'raymiz. 20 minutda yetib olamiz deyishdi. Mashinadami desam, ya qanaqa mashina? Mashina hozirda o'sha yangi olgan uyimizni tegida turibdi. Metrodagi olamiz. 20 minutda, shunday qanaqasi 20 minutda, Sirg'ali
Yo'q, 20 minutdi. Soatni shunda qaradi, haqiqatda 20 minutda ishxonaga yetib kelishadi. Endi o'ylaymizki, endi bizning tomonda ham, Uchtepa tomonda ham qasdir yo'nalishga o'sha metrolar qo'ysa shunaqa imkoniyatli bo'lib qolishi mumkin. Lekin men aytayotganim, siz aytayotganingizdek, o'sha avtomobilni bir chekkaga qo'yib, o'zi anaqada jamoatchilik transporti yuradigan vaqt yana yetib keldi. Shunga ko'nikishimiz kerak. Ko'nikish kerak. Kundan kunga turmush sharoiti yuqorilab boryapti. Rivojlanyapmiz. Transport vositalarining xilma-xili kelyapti. Albatta buni sotib olayapmiz. Ko'chalar tirbandligi albatta kundan kunga ko'payib bormoqda. Demak, biz mana shu tirbandlikka, tig'izlikka ko'nikishimiz shart. Lekin mana shu paytda albatta haydovchilik madaniyatini, qolaversa yo'l harakati qoidalariga rioya qilishni va albatta shubhasiz mana. Ayb shu vaqtda o'tib ketdi. To'xtatib mana gapimni bo'lishga majburman. Chap tomondagi burilish chiroqchalarini yoqmasdan turib, birinchi qatordan 4-chi qatorga. Vaholanki bu sizni o'tkazib olish kerak. To'xtatib. Shunda hozir necha yillamir rulda? Endi hozir 13 yoshimdan bo'lsa 68 bo'ladigan bo'lsa 55 yil bo'ladimi? 55 yildan beri qarib yarim asrdan beri? Yarim asrdan o'tdi menimcha. Hozirgi holati mana yarim asrdan ko'proq muddat davomida transport vositasini boshqarar ekansiz. Nima deb o'ylaysiz? Oldingi davrdagi haydovchilar bilan hozirgi davrdagi haydovchilarning o'rtasida qanday farqlar bor? Albatta farq bo'lishi tabiiy. Yaxshi va yomon tomoni. Endi oldingi paytda shofyorlarni shofyor bitta nafaqat shofyorga haydovchi bu haydovchi o'zini boshqarayotgan transport vositasini o'zi tuzata olardi, g'ildiray almashtira olardi. Misol uchun, yoki bo'lmasa karburatorni tozalay olardi, yoki zajganiyani nastroyich qila olardi, yoki bo'lmasa qizib ketib qolsa, sizlar ilgarga mashinalarimizda ko'p suv qaynab ketardi. Hozirgi mana bu Devo'ni mashinalar, Devo, mana bu Chevrolet'da chiqqan bir motorlarda hech kimkida suv qaynamayapti. Toqqa chiqasan, boqqa chiqasan farqi yo'q. Ilgari har bitta odam o'zini texnikasini yaxshi ko'rardi, o'zinikini asrardi. Qaysidir ma'noda-da o'zini ehtiyotini qilib yurardi. Afsuski, hozir yoshlar bilmayman, yangi mashina minishyapti-yu, lekin yo'l qoidasiga rioya qiladi, lekin tez yurishadi. Oddiygina bir misol. Uyimga qaylishim kerak, o'rta palasadan kelyapman. 1 km oldindan porti yoqqanman. Chap palasadan ketishyapti-yu, yo'l bermaydi. Oxiri chapga qaylishim kerak. Qo'limni chiqarib, motsiklchilarga o'xshaman. Qo'limni oling, mamnun turibman. Ayam bor-da menda anaqa. Mamnun qil qo'limni. Oxiri siqib to'xtatdim, baraka topqur, uyimga qaylaman. Sen men to'g'ri ketaman dedi. Chap palasadan qaylish bor joyda, chorrahadan to'g'ri ketishyapti. Bu endi madaniyatlik-ku endi bilaman. Bagadir shoshilishadi, ko'pchilik majnaqa. Chap palasa meniki deydi, gaz bosib yuradi. Ha chapga qayladigan, buriladigan odamlar yo'l berishmaydi. Nimaga? Lekin bilmayman. Suhbatdoshlarimizning fikrlarini tinglab, o'ziga xos xulosalarni yasayotgan tomoshabinlarimizda albatta xilma-xil fikrlar yuzaga kelishi tabiiy, chunki tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Shu bois Facebook va Instagram sahifamizni ostida yozib qo'yganmiz kadr ostida. Unga o'z fikrlaringizni yuborsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi va biz shunga asosan harakat qilamiz. Demak, kelgusi suhbatdoshlar kim bo'lish haqida bizga yozib yuboring. Kimlarning fikrlarini eshitishni xohlardingiz? Albatta, buni ham yodingizdan chiqarmang. Anvar aka, avtopatrulda ancha yillardan beri faoliyat yuritasiz. Tan oling, ko'pchilik tanishlaringiz muxlislarimiz tomonidan sizga va menga ko'p beriladigan savollardan bittasi bu: avtomaktabda o'qidim, B toifa yoki BC toifa bo'yicha. Endi haydovchilik guvohnomasi olmoqchiman. Imtihonlar esa albatta bu narsaga menga azgina bir to'sqinlik qilayotgandek bo'layapti. Qanday qilib olsam ekan degan savollar bilan murojaat qilishadi. Nima deb o'ylaysiz? B va BC toifasida 3 oy va 6 oy mukammal o'qib, nazariy va amaliy mashg'ulotlarda mukammal ishtirok etgan o'quvchi bemalol imtihonni topshira olarmikan yoki qanaqadir yana bir bunga monelik bo'larmikan? Agar istiqdildan o'qiyman degan inson o'qib ichki imtihonini biladi, ichki imtihon. Mana bu holatni qarang. Mana bu holatni qarang. Mana ikkita piyoda ko'chani o'rtasi. Ko'rsating. Piyodalar o'tish yo'li yo'q. Piyodalar o'tish yo'li yo'q. 2
yosh ko'chani o'rta. Mana bu vaholanki yer osti o'tish yo'liga bir necha metr narida joylashgan. Mana shunaqa holatlar bo'ladi-ku, ko'ryapsizmi? Haydovchi qayoqqa qarasin? Haydovchi yo'l belgisiga qarasinmi, yo'l chizig'iga qarasinmi? Ayting, dardimizni ayting. Yo'l yo'ldagi chet turgan radarga qarasinmi yoki yo'lni belgilanmagan joydan o'tayotgan piyodaga qarasinmi? Birinchi bir nechta ko'zi bo'lishi kerak haydovchi. Bir nechta ko'z ko'ryapsizmi? Haydovchi avtomobilga o'tirgandan keyin hushyorligini oshirish kerak degan bizga ustozlar o'rgatishgan. To'g'ri. Hushyorlik degani mana mana shunday ekan-da. Hushyorlik degani shu, hushyorlik degani yo'l belgisiga qara, hushyorlik deganda tezlikni oshirmayapsanmi, spidometrga qara, hushyorlik deganda radarga tushib qolmang, hushyorlik deganda anu velosipedchi kutilmaganda qayatak ketib o'rtadan o'tib qoladi. Biz ko'rsatgan avtomaturlik mana yana mana mana bo'lmagan piyodalar o'tish joyida mana belgilanmadi. Bekildi bu yo'l. Bekildi bu yo'l. Mana lekin o'tishyapti. Bular menimcha shahar mehmonlari bo'lsa kerak-da, sal yuqoriroqga o'tsa yo'l belgisi o'sha yerda. Bular hozir o'zligini hayotini havosi yo'q bo'ladi chunki tunnelda Bunyodkor ko'chasi, Xalqa do'stlik saroyini tegiga kirayotgan tunnelda haydovchi biladi bu yerda radar borligini, belgilangan tezlik borligini biladi. Radarim nechiga ishlayotganini biladi. Lekin bunaqa ko'ngil xotirjam chiqib keladi, demaymi? Tunnelning tegida. Mana shu hozir bir chiqib kelayotgan Xalqa do'stligi tunnelining tegidagi radar birinchilar qatorida o'rnatilgan radarlardan ko'pchilik menimcha shu yerda tushgan bo'lsa kerak. Haydovchilik guvohnomasiga qaytadigan bo'lsa, bezor haydovchilik guvohnomasini olmoqchi bo'lgan yoshlar bo'ladimi yoki bizga tengidek insonlar ham bor. Bizdan yoshi katta insonlar ham bor. Niyat qilib boshida haydayman degan insonlar bor-da. Agar sidqidildan o'qiymiz, sidqidildan o'sha ichki qonlarni topshiramiz, testlarni topshiramiz degan inson 100% nima deydi, o'ziga ishonib o'sha avtotestini ham kerak bo'lsa topshiradi. O'sha ichki imtihonni ham topshiradi, tashqaridagi o'sha belgilangan joydagi imtihonni ham topshiradi. Haydovchilik guvohnomasi bu fuqaroga avtotransport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatgina bo'lib qolmay, uning bu borada muayyan bilimlarga ega ekanligining isbot hamdir. Mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash barobarida bu yo'nalishda ta'lim sifatini oshirish va xodimlar, o'quvchilar uchun qulay shart-sharoitlar yaratish borasida bevosita hukumat tomonidan bir qator yangi qarorlar qabul qilinmoqda. Tizimga innovatsion texnologiyalar kiritilib, avtomaktablarda o'qish jarayonlari, xususan imtihonlarning shaffof bo'lishi ta'minlanmoqda. Biroq shunday bo'lsa-da, o'qish davomida mashg'ulotlarga qatnamaslik, Xo'jako'rsinga o'qish eng muhim imtihonlarda turli qing'ir yo'llarni qo'llashga urinishlar ham kuzatilib qolmoqda. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan imtihon jarayonlarida antiqa usullar bilan bir nechta tenglovchilar qo'lga tushdi. Hammamiz sevib tomosha qiladigan Shurikning sarguzashtlari filmidagi imtihonga quloq og'rig'i bahonasida shpargalka olib kirgan talaba sahnasi yaxshi tanish. O'shanda sergak professor talabaning olamshumul ixtirosiga 5 baho qo'ygani ham yodingizda. To'g'ri, bugun texnologiyalar rivojlanib, bunday uslublarni qo'llash unchalik katta ixtiro sanalmaydi, ammo to'rt devorga kuzatuv kameralari o'rnatilgan xonada bir nechta sergak kuzatuvchilar bo'lib turgan bir paytda quloqchin orqali savollarga javob olib turishga urinib ko'rish biroz g'alati nazarimizda. Mana bu aqlli tinglovchi haydovchilik guvohnomasi olish uchun imtihonga o'zicha puxta tayyorgarlik ko'rib, sheriklari yordamida savollarga osongina javob olishni orzu qildi. Sergak kuzatuvchilar uning urinishlarini darhol payqab qolishdi. Boshqa bir holatda esa imtihon topshiruvchi o'z o'rniga boshqa o'ziga o'xshab ketadigan kishini topib, uning xizmatidan foydalanishni ko'zlabdi. Ammo soxta tinglovchi ham tez orada fosh bo'lib, imtihondan chetlashtirildi. Hurmatli fuqarolar, haydovchilik guvohnomasi sizga berilgan bir umrlik hujjat hisoblanadi. Albatta, ushbu hujjatni olishdan oldin yo'l harakati qoidalarini qunt bilan o'rganing va davlat imtihonlarida o'zingizni bilimingizga tayangan holda imtihon topshiring. Aks holda turli xil qing'ir yo'llar orqali
haydovchilik guvohnomasini olishga urinishingiz albatta ushbu ish kelgusida sizning va o'zgalarning hayotiga zomin bo'lishi mumkinligini aslo unutmang. Haydovchilik guvohnomasi uchun bo'ladigan imtihonlarda qo'shtirnoq ichida kimnidir ko'rish, kimgadir pul qistirib imtihondan o'tib olishga urinishlarga chek qo'yilgach, fuqarolar o'qimay turib imtihon topshirishning mana shu kabi g'ayrioddiy usullarini o'ylab topishmoqda. Ammo unutmang, siz qanday yo'l bilan imtihondan noqonuniy o'tib olmoqchi bo'layotganingiz sergak kuzatuvchilarga ayon. Shunday ekan, o'qish uchun to'plangan mablag'ni ham, ketkazilgan vaqtni ham havoga sovurmay, o'z bilimingiz bilan imtihondan o'tishga harakat qiling. Zero, bu shunchaki imtihon emas, sizning hayot mamot masalangizdir. Chunki bu guvohnoma sizga avtomashina boshqarish huquqini beradi. Kuz mavsumi yetib keldi. Kuzni o'rta oyda turibmiz, oktyabr oyida turibmiz. Albatta, tabiiyki, yog'ingarchilik mavsumlari boshlanadi. Siz o'zingiz qanday tayyorgarlik ko'rdingiz? Mashina shinalariga to'rmiz, umuman bir texnik ko'rikdan bir o'tkazib. Anima dedi, juda ham nozu savolda. Bizga mana savollarni men o'zingizga berardim, deysiz, devomi. Voy, keyingi mavzuyimiz, kuzgi mavsum. Keyingi mavsum qanday, keyingisi bunisi, keyingisi bunisi, keyingisi bu deyildimi? Hozir o'zimga savolni qaytaryapsiz-ku. O'zimnikini o'zimga beryapsanmi deydi? O'zimniki bo'lib, o'zimiznikini o'g'irlayapsanmi deydi? O'zimizniki bo'la turib, o'zimiznikini o'g'irlaysanmi? Men. Boqaq, ha? Soat. Endi hozir-ku mana bir narsa, o'sha imkon qadar men mavsumga kirishdan oldin men avtomobilni tekshirib tura olaman. Archi ko'chada avtoservisimiz bor, o'sha avtoservisga borib mashinani tashib. Siz ko'p qatlisiz u yerga, bilaman. Endi nima deydi, o'zingiz ham sochingizni oldiradigan sartaroshingiz bo'ladi-ku. O'sha yerda men ham mashinamga qaraydigan ukam bor. Biridan sirgacha ham bilishadi. Biladi, mashina arvariga nima qilish kerak deydi. Shu yurish qismlari, antifriz, moy, yurish qismi, tormoz, kalotka, g'ildiri, hammasi hamma shu diagnostikasini qilib beradi. Xizmat haqqini oladi. Qadrli tomoshabinlar, shu o'rinda men alohida ta'kidlab o'taman, Anvar aka haqiqatdan ham o'zlarini transport vositalariga, o'z farzandlaridan ham albatta e'tiborli, juda ham ayamaydigan otadek munosabatda bo'ladilar haqiqatdan ham. Eng yaxshisini ilinadilar. Hali-haligacha o'sha 18 yillik Nexia'larga moyini qo'yadilar. Bilasizmi, bizning o'ng favoritimiz yaxshi ishlamayapti. Ko'ramiz. Ha, undan keyin tezli richagini aylantirganda mana bunday tok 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 degan ovoz eshitiladi. Eshitamiz. Bilasizmi, yana oldingi o'ng g'ildiragi darhol isib ketadi. O'tgan kuni kun bo'yi mashinadan benzin kedi arimadi. Hidlab ko'ramiz. Men nazarimda u yerda oldingi garajingizni oching. Moy endi yaxshisini quyamiz, to'g'risi moy yaxshisini quyamiz. Chunki avtomobil o'sha vaqt soati kelib klapanlari, kalsiyolari deymiz, halqachalari yediriladi. Endi oraliq qanaqadir millimetrda katta bo'ladi. De, o'sha uchun ham yaxshi moy quyib, motorni imkon qadar yaxshi ushlab yurishga harakat qilamiz. Bir reklama borku, biz sizga eng yaxshisini ilamiz deydi. Shunaqa, biz sizga yaxshisini ilamiz deydi ustalarimiz ham. Intervyular orasida biz Toshkent viloyatidan tayyorlangan lavhalar ketma-ketligini sizga havola etmoqchimiz. U sizga foyda bo'lsa bo'ladiki, aslo zarari yo'q. Qolaversa, boshqa viloyatlardan tayyorlangan lavhalar ketma-ketligi ham navbatdagi daqiqalar davomida hukmingizga havola etiladi. Demak, suhbatlar orasida biz lavhalar ketma-ketligiga murojaat qilamiz. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xizmat xodimlari yo'l transport hodisalarining oldini olish, qoidabuzarliklarga qarshi kurashish maqsadida muntazam ravishda viloyatning shahar va tumanlarida keng ko'lamdagi profilaktik tadbirlarni amalga oshirib kelishmoqda. Shu maqsadda avtomobil yo'llarida reydlar tashkil etib, qoidabuzarliklarga nisbatan keskin choralar ko'rishmoqda. Vaz rusumli transport vositasining haydovchisi davlat raqam belgisini yechib olib harakatlangani uchun to'xtatildi. Vaz 2106 rusumli davlat raqam belgisi 10-856 WA bo'lgan avtotransport vositasi Chirchiq shahar Alisher Navoiy shoh ko'chasida to'xtatib tekshirilgan vaqtda o'z boshchilik bilan oldi davlat raqam belgisi yechib olinganligi aniqlanib, avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi.
Transport vositasini mast holda boshqargan haydovchini hech bir narsa bilan oqlab bo'lmaydi. Chunki u katta falokatlarning kelib chiqishiga sababchi bo'lib qolishi mumkin. Eng yomoni, begunoh odamlarning o'limiga sababchi bo'lishi aniq. Inspektorlar tomonidan to'xtatilgan navbatdagi haydovchi masalaning ana shu tomonlarini unutgan ko'rinadi. Nexia 3 rusumli, davlat raqam belgisi 10F908 va bo'lgan avtotransport vositasi Chirchiq shahar Amur Temur shoh ko'chasi bo'ylab harakatlanayotganda tekshirish maqsadida to'xtatilgan vaqtda haydovchining ko'zlari qizarganligi, og'iz bo'shligidan spirtli ichimlik hidi anqiganligi sababli haydovchi tibbiy ko'rikka taklif qilindi. Haydovchi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 136-moddasiga asosan o'z aybiga iqror bo'lib tibbiy ko'rikdan o'tishdan bosh tortdi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Bugungi reyd davomida transport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqargan va boshqa qoidabuzarliklarni sodir etgan yana bir nechta haydovchi aniqlandi. Ularga chora ko'rish barobarida tegishli profilaktik suhbatlar ham o'tkazildi. Ularning huquq va majburiyatlari tushuntirib o'tildi. Harakatlanish xavfsizligi va yo'l harakati qoidalarining talablarini har bir harakat ishtirokchisi bilishi va bajarishi shart. Chunki bu hayot xavfsizligi hisoblanadi. Har qanday jamiyatda qonunlarga hurmat, o'rnatilgan tartiblarga qat'iy rioya qilish bu rivojlanishning eng muhim omili hisoblanadi. Ming yillar davomida shakllangan sivilizatsiyalar qonun ustuvorligisiz yashab va rivojlanib bo'lmasligini allaqachon tushunib yetgan. Ammo jamiyatda o'rnatilgan qonun qoidalar, xususan yo'l harakat qoidalarini mensimay, nafaqat o'zi, balki atrofidagi insonlarning hayotini xavf ostiga qoldirayotgan yoshlar, afsuski haligacha tushunib yetishgani yo'q. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda yaqinining to'y marosimiga borgan 2 nafar yosh yigit o'z avtomashinasida rul boshqaruvini qo'yib yuborib, tana qismlarini mashinadan chiqargan holda harakatlangan videosi tarqalib, jamoatchilikning ko'plab muhokamasiga sabab bo'ldi. Mazkur holat Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilganda, qoidabuzarlikni yangi yo'llik 22 yoshli qo'shtirnoq ichidagi shovvoz haydovchilar sodir etgani aniqlanib, qonuniy chora ko'rilishi ta'minlandi. Holat yuzasidan Yangiyo'l tumanida o'tkazilgan sud majlisida tomonlarning tushuntirishlari eshitildi va sud qarori e'lon qilindi. Sud qaror qildi. Abduxoliqov O'ktamjon Baxtiyor o'g'li O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 183-moddasida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etishda aybli deb topilsin va unga 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Mirza Bahramov Azizjon Alisher o'g'li O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 183-moddasida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etishda aybli deb topilsin va unga 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Nima bo'lgan taqdirda ham har bir harakat ishtirokchisi yo'lga chiqar ekan, o'zining va o'zgalar hayot xavfsizligi uchun mas'ul ekanini unutmasligi lozim. Zero, inson hayoti va sog'ligi har qanday narsadan ustun va qiymatlidir. Bir muddat avval Shofirkon tumani Savrak mahallasida bolalarning ehtiyotsizligi sabab avtomashina velosiped boshqarayotgan voyaga yetmagan 2 bolani urib ketgani haqida xabar bergan edik. Navbatdagi avtohalokatga ham voyaga yetmagan qizning e'tiborsizligi sabab bo'lgan deyish mumkin. Holat joriy yilning 4-sentyabr kuni soat 13:00 atrofida tumanning Tezguzar mahallasidan o'tuvchi ichki yo'lda sodir bo'lgan. Nexia rusumli avtomashinani boshqarib borayotgan 1990-yilda tug'ilgan fuqaro o'z xatti-harakati davomida yo'lning belgilanmagan joyidan yugurib o'tayotgan voyaga yetmagan piyodani to'xtashga ulgurmasdan urib yuborgan. 2015-yilda tug'ilgan jabrlanuvchi zudlik bilan tuman kasalxonasiga olib borilgan. Yaqinda 4-sentyabr kuni mana Vaydullayeva Sabina qizim bilan 2-sinf o'quvchisi maktabdan kelayotganda mashina saqlab, ehtiyotsizlik qilib qaramasdan o'g'ilchani yo'lga tushirib, orqasiga qaramasdan o'tgan, orqasidan tez keladigan mashina kelib urib yuborgan. 4-sentyabr kuni soat 2:00 bu hodisa ro'y bergan. Qizim oyog'i singan, latti ishlari bor, vazilsada joylashtirilib, tadbirlar ko'rilib, gipslar qilinib, mana 3 kun 4 kun davolanib, hozirda uyga olib kelganman. Sizlarga shuni aytamanki, ota-onalar ehtiyot bo'linglar mashinadan. Holat yuzaga kelishida haydovchining ham qisman aybi bor. Mashina ruliga o'tirgan odam o'ta hushyor bo'lishi, ayniqsa bolalar harakatlanadigan yo'l qismlarida tezlikni pasaytirishi, ehtiyotkorlik bilan harakat qilishi lozim. Haydovchi bu lavhada e'tiborni yo'qotgani avtohalokatga sabab bo'lgan.
Hayat o'quvchi qizning hayoti saqlab qolindi. Hayot markazidan Jo'rim ma'rasiga borgan vaqtimda Jo'rim ma'rasi yonidan ikkinchi o'quvchi qo'ldan yurib chiqdi. Shu munosabat bilan uni o'zgan ayolga shikoyat yetkazildi. Men qilgan ishimdan pushaymonman. Bundan keyin shogirdlarga va mahallalariga o'g'irlikka chaqiraman. Shu o'rinda biz ota-onalar barcha harakat ishtirokchilarini yo'llarda sergak va xushyor bo'lishga chaqirib qolamiz. Gap-gap ochadi. Nimaga gap-gap ochadi? O'tgan qishki mavsumni ko'rdingiz-a? Qishki mavsumda qanaqa sinovlar bo'ldi? Ko'p qavatli imoratda yashaydigan, oddiy hovlisida yashaydiganligidan tashqari haydovchilarga ham yaxshigina sinov bo'ldi o'tgan. Haqiqatan. Yaxshigina sovuq bo'ldi, qor zo'r turdi. Ana o'shaqa vaqtda shunda kaliti zulfimga tiqib, shunda mashinangizni o'tini olganingizda bitta deb o'tgan mashinaga men qoyil qoldim. Ha, ha, ha. O'sha mashina o'zimizda chiqayotgan mashinalar edi. Hammasi o'zimizda chiqayotgan mashinalar. Lekin nima bo'lganda ham o'sha kuzgi qishki mavsumdagi haydovchilarimizni tayyorgarlik ko'rib, avtomobillarni o'sha antifrizlarini, g'ildiraklarini, o'sha g'ildirak rezinalarini, oldin tozalovchi cho'tkalarni hammasini tekshirib qo'ysa maqsadga muvofiq bo'ladi. Rasul aka, hozir suhbatimizni yakunida haydovchilarga, yo'l harakati qatnashchilariga, ishtirokchilarga bir tavsiyalaringizni bilmoqchi edik. Tavsiyalarim mas'ul iltimosimiz bor, shu iltimosimiz shu yo'lda harakatlanayotganda avvalan bor. Birinchi navbatda rulga o'tirdimi? Demak, bu temir tig'i ustida ketyapti. Asta-sekinlik bilan, ehtiyotkorlik bilan haydash kerak. Har doim men eng haliga aytadigan narsam diqqat bilan eshitib olsin. Distansiya degan narsa bor, oraliq masofa. Va oraliq masofani olmayapti hozirgi yoshlar. 1 metr deb yurishadi. Sal farz bersangiz, urib olishi mumkin. A oraliq masofa tezlikka qarab turib bo'lish kerak-ku. 15 metr eng kamida yoki 25 metr yoki 50 metr. Chunki sizni oldingizdan, men oldinda ketayotgan mashinaning oldidan tasodifan itmi, insonmi chiqib qolsa, qarang. Avariyani holat, inson chiqib qoldi. U shart etib tormoz bossa, a bu ko'rmaydi-ku orqasidan kelayotgan. Distansiya yaqin-ku, oraliq masofa. Uradi-ku. Orqadan urgan odam aybdor bo'ladi. Yana haligi xarajat borib militsiya keladi, GAI keladi, registratsiya qiladi. A uni mashinasini olmasdan turadi, to GAI kelsin deydi. U avariyali holat hamma dirband bo'lib aylanib o'tish kerak edi, kelib ko'rib o'tib ketishadi. Kimga kerak bu narsa? Shuni shoshilmasdan oraliq masofani ushlab yursa bo'ladi-ku. Nega ushlashmaydi, men hayron qolaman. Odamning reaksiyasi bor. Men bu odam ko'p bosib olmaydi deb kalla o'ziga qabul qil, ko'z kallaga beryapti, kalla oyoqqa beryapti. Tormozni bosguncha necha sekund o'tadi? Bu birinchi savolim. Endi kalladan zirindidan olgan aniq reaksiyani oyoqqa berib, pedalni bosib, tormoz ushlaguncha g'ildiraklar suhbatga kelguncha necha sekund o'tadi? Bu ikkinchi savol. Uchinchi savol. Uchinchisi. Nega shuni hisobini olishmaydi? Svetoforda sakrash bor. Ko'k svetofordan sariqqa risk o'tib ketishadi. Endi iloj boricha to'xtashga harakat qilasiz. Yoki to'xtamasangiz, sarvni bosib qo'yasiz. Go'paytda shu ham qizilga o'tib oladi. Sariq ham bir pasda o'tib qoladi. Shunga meni iltimosim qilardim, iltimos qilardimki, shu bizga shoferlarga sal oson bo'lishi uchun shu har bitta svetoforlarda, shu shahar chetroq joylarda ham ba'zi bir joylarda bor shunaqa joylar. Svetoforlarda sekundomer yo'q. Sekundomer qo'yilsa hech kim, menimcha ataylab 660 sim shu stop liniyani bosib o'taman, menga kelsin demasa kerak. Ayniqsa hozirgi paytda. Anvar aka, A nuqtadan B nuqtaga yetib kelyapmiz. Mazmunli suhbat qurdik, chunki haydovchilarimiz avtopatrulning asosiy tomosha qiluvchi muxlislari sizda orqali yo'l harakat xavfsizligi sohasidagi maslahatlaringizdan voqif bo'lishdi. Endi tavsiyalaringiz. Tavsiyalarimizni bezod haydovchilarimizni bir-birini hurmat qilib, yoshi ulug' insonlar ham avtomobilda o'tirishadi, yoshi ulug' insonlarni, yoshlarimizni
hurmat qilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Alo, mavsumiy ko'riklarni esligidan chiqarishmasin. Hozir texnik ko'riklar bemalol bo'lib qoldi-yu, lekin o'sha mavsumiy ko'riklardan o'z vaqtida o'tib, qishki mavsumga, kuzgi mavsumga tayyorgarlik ko'rib olsa ham maqsadga muvofiq bo'ladi. O'sha oddiygina antifriz, oddiygina avtomobilni moyini, g'ildiraklarni, tishini nima deydi, kalotkalarni, kalotkalarni hammasini bunda ko'zdan kechirib olsa yaxshi bo'ladi. Bo'lmasam o'sha 30 daraja sovuq bo'ldim o'tgan yil. Lekin bizani mashinalarimiz qoyil qoldi, bizani mashinalarimiz bir deganning o'zida o't oldi-da. Shunda tiqasa shunda zavod bo'ldi. Mavsumga, mavsumga mosligi albatta amaliy tomondan tasdiqlandi. To'ppa to'g'ri. Anvar aka, mazmunli suhbatingiz uchun sizga minnatdorchilik izhor etamiz. Avtopatrul ko'rsatuvini tayyorlash jarayonida qishning qahratoniyu yozning jazirama issiqlarida ko'chada reyd olib borasiz. Bunga albatta ko'pchilik muxlislarimiz mana endi ishonch hosil qilgan bo'lsalar, albatta biz ham xursandmiz. Demak, kelgusi ko'rsatuvlarimiz jarayonlarida sizdan rejissyorlik mahoratingizni yanada ham rivojlantirgan holatda yaxshi-yaxshi lavhalar kutib qolamiz. Endi bitta yana narsani aytib qo'ymoqchimiz, ko'pchilik haydovchilarimiz norozi bo'lishadi. Yo'l patrul xizmat xodimlaridan hujjatimni so'radi. Unda oddiy nima deydi, o'zbekona qilib aytganda hujjatlarni joyida nima saqlab, hamma narsani joy-joyida qilib, o'sha bitta gapdan qolinsa-yu, hamma narsa joy-joyiga tushib ketadi. Vaqt kelganda yo'l transport hodisasi bo'lgan joyda o'sha yangi xodimlarimiz kelmagan bo'lsa, qanaqa to'polon bo'ladi. Oddiygina svetofor ishlamasa, 30 sekund svetofor ishlamasa, 1 minutga o'tib ketsa, qanaqa to'polon bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Ko'pchilik YPX xodimlaridan norozi bo'ladi. Bor, endi hamma joy ham aytyapmiz-ku, qo'l bir xil emas-ku, hamma joyda kamchiliklar bo'ladi. To'g'ri, men hozir bu yerda yo'l patrul xizmat xodimlarining yonini olgim kelmayapti, yoki oddiy qazdir qoida bizga haydovchini, fuqaroni yonini olgim kelmayapti. Hamma narsada labbay deb bitta gapdan qolinsa, maqsadga muvofiq. Maqsadga muvofiq bo'ladi. Marra uniki bo'ladi. Katta rahmat. Sog' bo'ling, Bezodjon. Ko'rsatuvga taklif qilgan uchun sizga katta rahmat. O'zimni ko'rsatuvimga o'zim taklif qildingiz. Suhbatdoshlarimiz juda to'g'ri aytishyapti. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash uchun juda ko'plab ishlarni hali amalga oshirish kerak. Uni biz avvalo o'zimizdan, oilamizdan boshlamog'imiz lozim. Oddiygina transport vositasiga o'tirib, kalitni zulfinga solib, oddiy shu 1.5 metrlik tasmani o'z o'rniga o'rnatishning o'zi juda katta ahamiyatga ega. Ishoning, chunki harakat xavfsizligini ta'minlash va tanimiz shikastlanmasligi uchun mana shu tasmaning o'rni nihoyatda ahamiyatga ega. Qolgani esa yo'l harakati qoidalariga amal qilishimiz orqali amalga oshadigan hodisotlar hisoblanadi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi shu o'rinda siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha to'ppa-to'g'ri salomat bo'ling.